Faqat Farg'ona xalqaro aeroportidan videolar qilasiz-u, lekin reyslarimiz 5 ta viloyatdan deb aytasiz degan obunachilarimiz, azizlarimiz, hozir biz Toshkent xalqaro aeroportida navbatdagi hoji tog'a, hoji onalarni ulug' safar umra safariga jo'natish tarafda turibmiz azizlar. Videoni oxirigacha ko'ring, bizdan uzoqlashmanglar, layk va podpiska ayamaymiz azizlar. Ichkaridagi qizg'in jarayonlarni siz bilan kuzatib boramiz. Madinaga ya Muhammad deya deya salom elting habibimga ya Muhammad deya deya yetish qalbim yura yura aylanib shaydo bulbula chaqirgan ishqimni so'ngra ya Muhammad deya deya. Bulut borar qator qator ichlarida ko'z yoshim bor borib Madinaga yog'ar ya Muhammad deya deya qanotini ochmish shamol ichingda hasrat ohim bor borar Madinaga alhol ya Muhammad deya deya. Qalbim Madinaga ketar. Mana hozir ichkarida registratsiya jarayonida turibmiz do'stlar. Hoji tog'a, hoji onalarga hammalari qo'llariga sumkalar, kamzullar, bejiklar, vizalargacha berdik. Registratsiya jarayoni turishibdi do'stlar. O'z navbatlarini kutib, niyatlari chiroyli, xudo xohlasa o'sha ulug' safarga borishni niyat qilib turishibdi mana azizlar. Xudo xohlasa kimga mana shunaqangi paketlar kerak bo'ladigan bo'lsa, biz bilan umraga bormoqchi bo'lganlar quyida raqamlarga aloqaga chiqib, o'z joyingizni band qiling do'stim. Va yana eng asosiysi sizga aytish esimdan ham chiqib boray debdi. Ramazon oyida o'z yaqinlarini, ota-onalarini umraga jo'natmoqchi bo'lgan do'stlarimizga quyidagi raqamlarga aloqaga chiqing, o'z joyingizni band qiling, shoshilib boring, chunki Ramazon oyida siz azizlar uchun ajoyib chegirmalarimiz bor. Reyslarimiz bo'lsa 5 ta viloyatdan: Farg'ona, Andijon, Namangan, Toshkent, Termizdan to'g'ridan to'g'ri reyslarimiz bor. Quyidagi raqamlarimizda bo'lsa Telegram, WhatsApplarimiz bor. 24/7 call center bolalarimiz javob berishadi. Xohlagan payt aloqaga chiqishingiz mumkin do'stim.